Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mening ushbu video murojaatim O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga, O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligiga, shuningdek Iqtisodiyot va Moliya vazirligiga. Men Usmonov Jasur Shohurkon tumanida yashayman. 18 yildan buyon yakka tartibdagi tadbirkor sifatida repetitorlik faoliyati bilan shug'ullanaman. Shu bilan birga 2023-2024 o'quv yilidan boshlab ona tili va adabiyot fani o'qituvchilarini milliy sertifikat olish uchun grammatika va adabiyot nazariyasi yo'nalishida masofadan turib onlayn o'qitib kelmoqdaman. Hozirgi kunda Telegram ijtimoiy tarmog'ida 4000 dan ortiq ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari bizning ma'ruzalarimizni bevosita kuzatib, biz tomonimizdan tuzilgan standart testlarni ishlab, test tahlillarini ko'rib kelmoqda. Keyingi kunlarda juda ko'plab ona tili va adabiyot fani o'qituvchilari tomonidan meni Telegramdagi akkauntimga va men qo'ygan ma'ruzalarning izoh qismiga o'zlarini fikr mulohazalarini va yaqinda bo'lib o'tgan imtihon yuzasidan noroziliklarini bildirib kelishmoqda. Mana shu munosabat bilan men ushbu ko'p sonli ustozlarni fikridan kelib chiqqan holatda va o'zim O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida belgilab qo'yilgan huquqlarimdan foydalangan holatda ba'zi masalalarni sizlarga bildirmoqchiman. Xo'p. O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi hamda Iqtisodiyot va Moliya vazirligining 2023 yil 28 iyuldagi qarorining 3-chi ilova qismida ustama olish uchun sertifikatlarning eng kam darajasi ko'rsatib o'tilgan. Boshqa fanlar qatori ona tili va adabiyot fanidan ustama olishning eng kam ko'rsatkichi 80 deb qo'yilgan. Bu yerda 80 ballmi yoki 80%mi aniqlik kiritilmagan. Endi dastlabki imtihonlarni inobatga oladigan bo'lsak, maksimal ball 100 ball edi. Shundan kelib chiqib, bu 80 ball bo'lsa ham, 80% bo'lsa ham ikkalasi ham bitta mazmunni bildiradi. Mana shu standart asosida 2023 yil 17 oktyabr kuni ona tili adabiyot fani o'qituvchilari milliy sertifikatni qo'lga kiritish uchun imtihon topshirishdi va ularni 80 va undan yuqori ball to'plagan, ya'ni 80%dan yuqori natija ko'rsatganlari milliy sertifikatni muvaffaqiyatli qo'lga kiritgan hamda ustama olish uchun haqli degan bir xulosaga kelingan edi. Endi oradan biroz muddat o'tib, mana 2024 yil adashmasam mart oyining 17 sanasida yana ona tili adabiyot fani o'qituvchilari uchun milliy sertifikatni qo'lga kiritish maqsadida bir imtihon tashkil qilindi. Ushbu imtihon yangicha bir formatda, yangicha bir modelda, ya'ni rush modeli asosida amalga oshiriladigan bo'ldi. Xo'p, lekin mana shu rush modeli asosida ustozlarni to'plagan bali natijalari qaysi mezon bo'yicha belgilanishi haqida bir yuridik kuchga ega bo'lgan hujjat ko'rmadik. Bu borada ikkita hujjat bor. Birinchisi mana aytib o'tdim. Ushbu hujjatda eski baholash tizimi, ya'ni 100 ballik sistemada 80 ball, 100%lik ko'rsatkichda kamida 80% ko'rsatkichga ega bo'lgan ustozlar milliy sertifikatni muvaffaqiyatli o'tgan va ustamani qo'lga kiritgan hisoblanar edi. Yangi bir format rush modeli bo'yicha baholash boshlandi. Bu bo'yicha 2020 yil 12 oktyabr kuni umumta'lim fanlarini bilish darajasini baholashning
milliy test tizimini joriy etish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori qabul qilingan ekan. Ushbu qarorni faqat bir o'rnida test natijalari xalqaro metodika rash modeli asosida hisoblansa, unga ko'ra 70 balldan yuqori ball olgan talabgorlarga A+ daraja, 65 balldan 69.9 ball olgan talabgorlarga A daraja, 60 balldan 64.9 ball olgan talabgorlarga B+ daraja, 55'den 59.9 bal olgan talabgorlarga B daraja, 50 baldan 54.9 bal olgan talabgorlarga C plus daraja, 46 baldan 49.9 bal olgan talabgorlarga C darajali sertifikat beriladigan bo'ldi. Ustozlar ham biz ham buni yaxshi tushunib turibmiz. Sertifikatning amal qilish muddati 3 yilligi ko'rsatilgan va bu yerda A+ hamda A darajali sertifikat olgan abituriyentlarga oliy ta'lim muassasasi bakalavriatiga o'qishga qabul qilish bo'yicha test sinovlarida ushbu fandan belgilangan maksimal ball beriladi deb ko'rsatilgan. B+, B, C+, C darajali sertifikat olgan abituriyentlarga esa mos ravishda sertifikatdagi umumiy balga nisbatan foiz asosida oliy ta'lim muassasasi bakalavriatga o'qishga qabul qilish bo'yicha test sinovlarida ushbu fandan belgilangan maksimal ball nisbatan tabaqalashtirilgan proporsional ball beriladi. Milliy sertifikatga ega bo'lgan abituriyentga tegishli majburiy fanlar bo'yicha belgilangan eng yuqori ball beriladi deb ko'rsatilgan. Xullas, mana hozir eshitib turganimizdek, bu o'rinda faqat abituriyentlar haqida so'z yuritilgan, lekin umumta'lim maktablarida faoliyat yuritayotgan ona tili adabiyot o'qituvchilari, pedagoglar haqida biror joyda bir og'iz ham so'z aytilmagan. Eng qiziq tomoni 17 martda ona tili adabiyot fani o'qituvchilari imtihon topshirishdi. Aprel oyining 16 sanasida mana shu ustozlarimizning ona tili adabiyot o'qituvchilarining natijalari mana shu rash modeli asosida e'lon qilindi. Muammoli tomoni shundaki, ustozlarning qaysi birlari milliy sertifikatni muvaffaqiyatli qo'lga kiritib, ustama olish huquqiga ega bo'ldi. Buni asoslab beradigan hujjat yo'q. Bitta hujjatda faqat abituriyentlar haqida so'z boradigan bo'lsa, yana bitta rasmiy hujjatda avvalgi baholash tizimidan eng kamida 80 ball olgan o'qituvchilar ustamaga haqli deb ko'rsatilmoqda. Ya'ni rash modeli bo'yicha ona tili adabiyot fani o'qituvchilarining qaysi biri va qanday foiz ko'rsatkichga ega bo'lgan natija ko'rsatgan ustozlar, xo'p, 20% va 2025 1 yanvardan 50% ustama olish huquqiga ega. Bu haqida asoslantiriladigan biror bir hujjat yo'q. Endi qabul qilinish arafasida. Tasavvur qilaylik, bugun 2024 1 sanasida bir Vazirlar Mahkamasining qarori asosida bir hujjat qabul qilinsa va unda A+ va A darajadagi ustozlarga o'sha ustamalar to'lab berilishi ko'rsatiladigan bo'lsa, xo'p, imtihonlar o'tgan, imtihon natijalari e'lon qilingandan keyin bu qarorning qabul qilinishi avval bo'lib o'tgan holatlar uchun huquqiy kuchga, yuridik asosga ega bo'ladimi? Bilishimcha, qonunlar ortga qaytish asosida ishlamaydi. Mamlakatimizning prezidenti, davlat rahbari
Shavkat Miravonovich 2024 yil 21-fevral kuni PF 37 sonli prezident farmonini imzolagan edilar. Ushbu farmonda ham mamlakatimizda ona tili adabiyot fanining nufuzini oshirish, ushbu fandan millatimiz farzandlariga ta'lim berayotgan ustozlarni mavqeini ko'tarish masalasida to'xtalib o'tgan edilar. Va shu farmonda aniq tiliq qilib yozilganki, 2025 yil 1 yanvar sanasidan boshlab milliy sertifikatdan me'yoriy darajadagi balni qo'lga kiritgan ustozlar 50% ustama olish huquqiga ega bo'lishi tavsiya qilingan. Endi bu farmon 2024 yil 21-fevralda imzolanmoqda. Mana shu farmon imzolangan davlat rahbari shaxsan ona tili adabiyot fani o'qituvchilari va ona tili va adabiyot fanining nufuzi haqida bir alohida bir e'tibor berib turgan paytda ijro hokimiyati vakillari buni ijrosini ta'minlashi kerak edi. Ya'ni mart oyida bo'ladigan imtihonlardan oldin rush modeli asosida qaysi darajaga ega bo'lgan ustozlar milliy sertifikat asosida ustama olish huquqiga ega bo'lishini oldindan belgilab berishlari kerak edi. Va shu bilan birga bu bo'yicha aprobatsion bir testlar, namunaviy bir variantlar taqdim qilinishi kerak edi. Va bu bilan tanishib chiqib, shu asosida puxta tayyorgarlik ko'rish huquqi bor edi ustozlarda. Lekin mana shu narsaga e'tibor qilinmadi. Bugungi kunda ko'p insonli ona tili adabiyot fani o'qituvchilari mana shu natijalarni kutib turishibdi. Avvalgi tizimdan kelib chiqadigan bo'lsak, avvalgi baholash tizimida 80 ball, ya'ni 80%dan yuqori natijaga erishgan ustozlarga ustama olish huquqi berilgan edi. Endi joriy rash tizimida ham rasman maksimal ball 75 ball bo'ladigan bo'lsa, uning 80% 60 ballni tashkil qiladi. 60 ball degani bu B+ darajani qo'lga kiritgan ustozlar ham ustama olish huquqiga ega bo'ladi. Biz ustozlarni sizlardan talabimiz, biz ustozlarni ko'p ming sonli ona tili adabiyot fani o'qituvchilarini sizlardan talabimiz A+ va A darajadagi sertifikatni qo'lga kiritgan ustozlar bilan birga B+ darajasini qo'lga kiritgan ustozlar ham albatta ustama olishga haqli bo'lishlari kerak. O'qituvchining maoshi bugungi kunda O'zbekistonda o'rtacha $200 atrofida ekan. Bu maoshiga o'qituvchi 10 yillar davomida bir avtomobil sotib ola olmaydi yoki shaharda bir o'zi uchun qulay kvartiraga ega bo'la olmaydi. O'qituvchilar bugungi kunda biror bir imtiyozlarga ega deb ayta olmaymiz. Daromad solig'idan, uy solig'i, mulk solig'idan bir imtiyoz berilgan holatlarini ko'rayotganimiz yo'q. Gaz, elektr energiyasi ta'minotida yoki ularni transport, davlat jamoat transportlaridan foydalanishida yoki ularni yozgi ta'til vaqtida sog'ligini tiklash uchun yoki dam olishi uchun o'qituvchilar uchun alohida bir sanatoriyalar tashkil qilingan holatlarini ham biz eshitib ko'rmaganmiz. Xo'p, o'qituvchini jamiyatdagi obro'sini oshirish uchun eng avvalo unga yaxshi ishlashi uchun yetarli shart-sharoit va oilasini to'kis bo'lishi, qo'lida zamonaviy kompyuter bo'lishi, xonadonida o'zi ishlaydigan bir jihozlarga to'kis bo'lishi uchun iqtisodiy jihatdan qo'llab-quvvatlash kerak. Kuni kecha mana Telegram ijtimoiy tarmog'ida Rasul Kusherbayevning kanalida bir narsaga ko'zim tushib qoldi. Unda o'qituvchilarga bir savol qo'yilgan ekan, o'z farzandingizni o'qituvchi bo'lishingizni xohlaysizmi deb. Shunda
o'qituvchilarning 55% bunga yo'q deb javob beribdi. Ya'ni o'qituvchilar o'z farzandlarini, o'g'il qizlarini o'qituvchi bo'lishini xohlamas ekan. Bu juda ham og'riqli masala va bu juda ham achinarli holat. O'qituvchini jamiyatdagi obro'yi, nufuzi mana shu oddiygina bir ijtimoiy so'rovnomada ham ko'rinib turibdi. O'qituvchining jamiyat va davlat oldidagi xizmati nihoyatda katta. Xo'sh, o'qituvchi eng avvalo yoshlarga, millatning genofondiga ta'lim, tarbiya beradigan, ularga bilim beradigan, ularni salohiyatini yuzaga chiqaradigan, ertaga davlatimizni turli sohalarda xizmat qiladigan va vatanimizni shoniga shon, sharafiga sharaf qo'shadigan yoshlarni yetishtirib beradigan bir shaxs bu. Imom al-Buxoriy dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmagan deb aytgan edilar. Demak, har bir davlatni taraqqiy etishi bu bilimga bog'liq. Bilimli kadrlarga bog'liq. Bu bilimni berish, ularni ongiga bilimni quyish, zamonaviy bilimlardan xabardor qilish, shu bilan birga tarbiyalash o'qituvchilarning yuksak mas'uliyati sanaladi.